Men Qoraqamishlik 90-yi yillarini bolasiman. Adamlar oddiy hafta silesir. Oyim 3-chi tug'ruqxonada hamshira bo'lib ishlaganlar. Maktabda o'rtacha o'qiganman, shoqroq bo'lganman. Litseyimiz direktori doim sen o'qishdan haydayman deb popsa qilardi. Ammo onam meni oliy ma'lumotli, ziyoli odam bo'lishimni orzu qilardilar. Buvim esa shu bola ministr bo'ladi dedilar. Lekin bu gapga hech kim ishonmasdi, chunki aksariyat odamlarimiz ishchi yoki oddiy dehqon oilasining bolasida bunday imkoniyat yo'q deb hisoblaydi. Men esa hech qachon, hech qanday vaziyatda, hatto institutdan haydalganimda ham taslim bo'lmaganman. O'shanda oyim, bolam, siqilma, rabochiyni bolasi rabochiy bo'lar ekan deganlarida ichimdan zil ketgan. Undan ko'ra bir tarsa kursalar shunda yaxshiroq bo'lar deb haligacha eslab o'tiraman. Televideniyadan haydashganida arzimagan lavhani deb. Biznesim kasod bo'lib aqlga sig'maydigan darajada zarar ko'rganimda ham, obro'yim, sha'nimni yer bilan yakson qilishmoqchi bo'lganda ham yengilmaganman. Faqat yaxshi niyat va tinimsiz harakat va asosiysi Allohga tavakkallik bilan o'ylangan natijalarga erishib kelyapman.